Kechirasiz. Anaqa kerak edi. Anaqa. Nima? Anaqada, anaqa bo'ladi-yu, anaqa. Mana qarang, xotinmisiz, o'ynashmisiz? Man endi erga tegaman. Ha, shunaqa demaysizmi, singlim? Hozir ko'rsataman. Endi to'yingiz bo'layotgan bo'lsa, mana bunaqa asal, шелковый, mana bunaqa тройка, двойка variantlarimizdan bor, bemalol sarfaraga bosib olasiz. Xitoydan, Turkiyadan keltiriladi. Zo'r ekan. Yana boshqa anaqa. Hozir ko'rsataman. Так, mana bunaqa asal penyuarlarni bizani magazindan boshqa magazinda ko'rmaysiz, hamma bizadan olib ketadi. Такой penyuarlar hammasidan olib oling. E, bu sal aya. Uyalasizmi? Uyalsangiz erga ham tegmang, singlim. Yo, bu variantlardan mana bunaqa трендовый pijamalarimizdan bor, блеск lilaridan ham bor. Qaysi biridan olib bering? Bular zo'r ekan, yopiq, chiroyli. Anaqa hidlisi yo'qmi? Hidlasi shirin bo'ladi. Atri отдельно sepa, singlim, yuring. Hammasi bizada, Feruchida. Ha, hidlab o'ynaydiganlari yo'qmi? Oho, endi o'zingizga kelyapsiz. Bu yoqqa yuring. Mana buni boshingizga taqasiz, tepadagi sheyxalar kiyadigan asal kostyumlardan olasiz. Bo'ldi, qarabsizki, butun umrga er faqat sizniki. Ko'rdingizmi? Men hammani baxtli qilib yuboraman, singlim. Mani ham baxtli qiling, manga ham bitta er toping. Er? Yo'qmi hali? Voy, er manga yo'q, sizda qayerdan topaman? Boring, singlim. Тоже мне. Выстрел, ищи.